Bu Alloh bizga yaratgan juda ham katta ne'mat o'simlik hisoblanadi. Buni bilgan biladi. Ana aytadi-yu, bilgan darmonda, bilmagan armonda debmi? Shunaqa. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bugun o'zingizlar nimalar ishlatasizlar BioStore'dan degan rubrikani davom ettiramiz. Bugun mana Crystal Hindi haqida gaplashmoqchimiz. Crystal Hindi demak, biz buni kamida 5 yildan beri ishlatib kelamiz oilaviy. Bu uyimizda aptechkasida turadi. Aptechkani bo'lib ham to'g'risida turadi. Buni foydalariga keladigan bo'lsak, o'zi bu qayerdan keltirilgan? Bu Crystal Hindi Himalay tog'larida yetishtiriladi. Shunaqa gul ildiz bo'ladi. O'sha ildizni olib kelib, bu yoqda maydalanadi O'zbekistonda. Keyin shunaqa upakovka qilinadi. Uni 2 xili bor. Demak, 2-3 xili bor даже. Buni kukun shaklidagi bor, ko'rinish jihatdan olsak, keyin kapsulaligi ham bor, bizda tabletkaligi ham bor. Hozir kukuni uyda qolgan ekan, atak o'zimiz kapsula va tabletkaligini ham ichamiz. Kukunini foydasi nimada? Asosan, ya'ni qanaqa qilib ichiladi bu? Buni foydalari nima? Shular haqida aytib bermoqchi edim qisqa qilib. Crystal Hindi demak antivirusli preparat hisoblanadi. Biza buni antibiotik deymiz, ya'ni tabiiy antibiotik degandek gap. Qanaqa shamollaganda srazu uni ichishni boshlaymiz. Bolalarga ham, o'zimiz ham shamollandimi, bo'ldi, Crystal Hindi ichish boshlanadi. Uni qanaqa ichiladi? Demak, agar achchiqligini hisobga olmasa, uni kukunni ichsa ham bo'ladi yoki kapsula shaklida ham ichsa bo'ladi. Agar kapsuladan ichilsa, 2 kapsuladan 3-4 mahal ichiladi. Agar shamollagan payti 5 mahal ichsa bo'ladi. 2 kapsuladan ovqatdan oldin, yarim soat oldin примерно suv bilan ichib yuboriladi. Keyin kukunni ham xuddi shunga o'xshab, mana bir choy qoshiq suvga aralashtiramiz. Ozgina yarim piyola suvga o'shani ichib yuboramiz. Bolalarga ham shunaqa, bolalarga faqat endi kichkina choy qoshiqda beriladi. Kichkinaligidan biz o'sha antibiotiklar o'rniga shuni berib kelyapmiz. Alhamdulillah ishlayapti. Bu koronavirus paytida juda ham narxi qimmat bo'lib ketdi. Hozir $20 narsa, 1 kilosi $20 o'rtacha turadigan narsa $70, $100gacha sotildi bu narsa. Chunki koronavirus, ya'ni antivirusni deb aytilyapti-ku, o'sha именно mana ORV shamollashlarga qarshi bo'lgan viruslarga zo'r ishlaydi bu. Va yana bitta svoystvasi, qonni tozalash svoystvasi ham bor Alloh izni bilan. Bu Alloh bizga yaratgan juda ham katta ne'mat o'simlik hisoblanadi. Buni bilgan biladi. Ana aytadi-yu, bilgan darmonda, bilmagan armonda debmi? Shunaqa, ya'ni bu haqiqatdan ham hammani uyida turishi kerak bo'lgan bir giyoh hisoblanadi. Crystal Hindi. Crystal Hindini demak unaqa pobochniy effektlari ham yo'q, men bilgan. Buni qaranglar, sovuqlikdan bo'lgan har qanday kasallik ichsa yaxshi hisoblanar ekan. Shamollash bo'ladimi? Keyin anaqiga ham biz o'sha ko'p rezultatlar kelgan, klientlarimiz yozishgan. O'sha kimdir farzandli bo'la olmayotganida buni ichganidan Alloh o'zi bilan bir tuzalishlar, yaxshi rezultatlar ko'rishgan. Buni sabab jihatdan agar qarasak, nimaga aytsak, ko'pincha o'sha farzandli bo'la olmaslikning bitta sabablari shamollashdan bo'lishi mumkin. Erkak ayol kishi shamollasa, o'shanda farzand bo'lmay qolishi sabablaridan bittasi bo'lishi mumkin. Buni ichsa u tana issiqlik, bu issiqlik giyoh hisoblanadi. Shundan keyin Alloh bilan shifo bo'lib, yaxshi rezultatlarga erishganlar bor. Tabletkaligini, kapsulaligidan ichishgan ular. Lekin 3-4 oy, 6 oy kurs qilib ichishgan. Ya'ni bitta ichib qo'yib bo'ldi, nimaga bizga endi hech qanaqa rezultat bo'lmayapti deyilmaydi. Buni o'sha 3 oy kamida tinmasdan ichiladi. Undan keyin ozgina pererif beriladi. Shamollaganda esa shamollagan davrda ichiladi, bo'ldi. Shunaqa bir ajoyib preparat sizlarga bir bo'lishni dedim. Alhamdulillah, mana har doim iloji boricha stoklarimizda ushlaymiz bu preparatni. Biz o'zimiz yaxshi ko'rganimiz uchun постоянно klientlarimizga ravo ko'ramiz. Shamollashdan biror bir narsalar bo'lmasa, srazu buni mana shu narsani tavsiya qilamiz. Alhamdulillah. Ta'mi biroz achchiq bo'ladi, shuni ham aytib qo'yishim kerak. Lekin shunga qaramasdan buni foydalarini bilganimizdan keyin ichaveramiz. Qo'ldan kelgancha, ayniqsa yosh bolalarga berayotganda ham bolalar yig'laydi, ichkim kelmaydi deydi, lekin ular kapsula tabletka ichisha olmaydi. Yoshi kichkina bo'lgandan keyin uni faqat kukundan beramiz. Lekin shu narsani davomiy shaklda berib borganimiz uchun ular hozir o'rganishgan. Misol shamolladimi, qist oyisi beradi, bo'ldi, o'sha qabul qiladi. Ya'ni u yerda
urush janjalsiz уже o'rganishdi. Ya'ni bu narsani xohlasang ham ichasan, xohlamasang ham ichasan degandek boshida majburlangan, lekin hozirda уже o'rganib qolib, xursand bo'lib, hattoki ya'ni u odatiy holatdagi ichadi. Bu qiz haqida boya aytganga qancha gapirsa oz, Alloh o'zi bilan, ya'ni juda ham katta bir Allohning ne'mati. Bu videoni bolalari shamolga urib, shunaqa shamollashda antibiotikdan chiqmaydigan tanishlaringizga jo'natib qo'ysanglar, Xudo xolasa rahmat deyishadi. 100% antibiotik o'rnini bosadi deb ayta olmayman, lekin haqiqatdan antibiotikka ancha o'rnini bosadi. Shuni ham aytib ketishim kerakki, bizada shamollaganda srazu tezda antibiotikdan boshlashadi ishni. Bu narsa xato deb bilaman. Ya'ni men o'qigan kitoblarda, o'sha tabiiy, o'sha angliskiyda kitoblar bo'ladimi, turk tilida bo'ladimi, shu kitoblarda aytilyaptiki, inson jasad organizmi o'ziga qo'yib berish kerak, ya'ni immunitetni ko'tarish kerak. Avvalambor, keyin immunitet kurashish kerak o'sha kasallik bilan. Mana giyohlar bular srazu bir deganda masalan bir kun berdingiz, ertaga tuzalib qoldi degan yechim emas. Bu qanchadir muddatda ishlaydi, sekin ishlaydi, lekin Alloh o'zi bilan ishlaydi. Shuning uchun sabr qilish kerak bo'ladi ba'zi joylarda. Endi imенно biza ya'ni doktor tavsiyasi bilan deb aytiladi baribir hamma narsa ham, ayniqsa yosh bolalarga. Lekin shunda ham aytmoqchimanki, misol uchun shamollashni boshlang'ich etaplarida boshlandimi, srazu уже qisni berishni boshlasanglar, imенно o'sha issig'i chiqib ketib, imенно bor antibiotik yoki issiq tushiradigan dorilargacha yetib bormasdan Alloh o'zi bilan tuzalib ketish ehtimoli katta. Demak, u shunaqa bo'lgandan keyin o'sha ukollarga ham hojat qolmay qoladi, chunki siz birinchidan kasallik boshlanmasidan oldin u bilan kurashyapsiz, kasallik boshlanishi bilan kurashishni boshlayapsiz. Shuning uchun siz ancha tayyor bo'lganingiz uchun, bolangiz ham o'sha immuniteti ancha ko'tarilib, tayyor bo'lgani uchun kasallikni o'tib olish ancha oson bo'ladi. Shuning uchun biza buni постоянный основада, demak, aptechkamizda o'zimiz ushlab turamiz va o'sha kasallik boshlandimi, sekin berib borilaveradi. Shunga e'tibor berasizlar. Hozircha bo'lishmoqchi bo'lganim shu, salomat bo'lasizlar.